Ijtimoiy tarmoqlarda oq rangli Gentra rusumli avtomashina haydovchisi transport vositasiga mumkin bo'lmagan migalka moslamasini o'rnatganligi va old oynasiga, peshonasiga qora turuvchi qoplama, ya'ni tonirovka qoplamasini tortganligi aks etgan video tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan haydovchi chaqirtirilib, u bilan suhbatlashamiz. Ushbu holatni qachon, qayerda sodir qildingiz va nima sababdan noqonuniy, ya'ni yo'l harakati qoidalarida man etilgan xatti-harakatlarni sodir qildingiz? Men qiziqqanim uchun migalka qo'ydim va old oynasiga tonirovka urdim. Menga 17-yanvar kuni chora ko'rishdi. Uje sud qaror chiqarib bo'lgan menga. O'sha qilgan ishimdan pushaymonman. Hech kimga maslahat bermayman. Mirzo Ulug'bek tumanida xizmat olib borayotgan yo'l-patrul xizmati inspektorlari tomonidan Ekopark qarshisida oq rangli Lacetti avtomashinasi to'xtatilib, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasi, 127-modda 2-qismi hamda 135-moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yilgan. Bu kabi qoidabuzarliklardan yiroq bo'lishingizni va yo'l harakati qoidalariga va madaniyatiga amal qilishingizni so'rab qolamiz.